Assalomu alaykum, ahli Instagram, ahli YouTube. Mana peshko'ga bilyardlarimizni qo'yishni boshladik. Ustalarimiz xizmatda. Terishni boshladik. Главный ustalarimiz, asosiy ustalarimiz. Ismingiz nima edi? Erali. Erali bek. Tog'a deysizlar, tog'a desanglar. Erali tog'a deyaverasizlar ekan. Mana bu yoqda Islombek akamiz. Ko'rsatmayapsizlar deyapmiz, shu ko'rsatib qo'ying, hammaga yorug' anaqa qilib qo'yyaptilar. Bu nimaga bunaqa yonboshdan qatiryapsizlar bu bilyardlarni? Mustahkam bo'lish uchun. Ha. Qimirlamaydimi endi, ha? Qimirlamaydi. Ustiga chiqsa ko'rasiz. Замой bo'lib qolibdi-da. Ha? Ushlab qoladi har tomondan. Qayerdan o'ylab topgansizlar buni? Biz boshlig'imiz bor, shu o'ylab topgan. Bo'pti, salomat bo'lasizlar. Ha, layk va подписка bo'lib qo'yasizlar. Bu bola o'zbekchani bilmaydi-ekanda. So'radim, ha. Ega, bilyard egasi.